kuni kecha qal'a tumani maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli maktabgacha ta'lim tashkiloti mudiralari ishtirokida tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan yong'in xavfsizligi oyligi doirasida targ'ibot tadbirlari o'tkazildi maktabgacha ta'lim bo'limi binosida o'tkazilgan targ'ibot tadbirida favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari yong'inlarning oldini olish is gazidan zaharlanmaslik haqida to'liq ma'lumot berishdi Dar haqiqat yurtimizga qish faslining sovuq va qirovli kunlari kirib keldi barcha o'z xonadonida kuz qish mavsumiga tayyorgarlikni ko'rib qo'yishgan va ko'rishda davom etishmoqda nafaqat aholi xonadonlarida balki maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham endilikda isitish moslamalaridan doimiy tarzda foydalaniladi ota onalar farzandlarini ishonib bog'chalarga ta'lim tarbiya olishi uchun olib borar ekan ularni har tomonlama xavfsizligini ta'minlash u yerda faoliyat yuritayotgan har bir xodimning vazifasidir buning uchun barcha xavfsizlik choralarini ko'rish va unga amal qilish lozimligi ta'kidlandi uchrashuvda maktabgacha ta'lim tashkiloti mudiralari tomonidan berilgan savollarga to'liq javob berildi joylarda bu kabi targ'ibot tashviqot ishlarini tashkil qilishdan ko'zlangan asosiy maqsad albatta fuqarolarimizni turli xildagi favqulodda vaziyatlardan himoya qilish va favqulodda vaziyat sodir bo'lganda qanday choralar ko'rish lozimligi haqida tushuntirish ishlarini berish orqali ularni salomatligi va tinchligini saqlashdan iboratdir tumanimizda bu kabi targ'ibot tashviqot ishlari doimiy tarzda davom etmoqda